Assalomu alaykum qadrdonlar. 2026-yil 13-yanvar. Bizda hamma yo'lamiz bor. 4 metrli do'stimiz bor. Razmerlar 7 ga 13. Holatlar yaxshi. Narxlar 90 ming so'm. 4 metrli 50 ming so'mdan. Ba'da 4 metrli Murod popimiz bor, 40 ming so'm. 3 metrlilarimiz 30 ming so'mdan. Rekalarimiz bor, 4 ming so'm. 3,5 ming so'm bilan 4 ming so'mni o'rtasida. 4,5 metr to'sinlarimiz 110 ming bilan 130 ming o'rtasida. Bu yerda poltaxta, ishlab chiqqan poltaxtamiz bor. 3 ga 9lik. Narxlari 10 ming so'm bilan 8 ming o'rtasida kelishgan holda bo'ladi. Metri. Bu yerda 7 ga 13 3 metrligimiz bor. Bular 60 ming so'mdan. 2 metrliklarimiz 30 ming so'm. 2 metr pirmichga. Ba'da 4 metr to'sinlarimiz bor. Bular narxlari 70 ming bilan 80 ming o'rtasida kelishilgan holda. Bu yerda vaqtamiz bor bitta. Andijondan akamiz telefon qiluvdilar. Yangi yildan oldin gaplashib qo'ydi. Vaqt soat bugun ekan. Yuklab chiqaraveryapmiz. WhatsApp bilan 4 kvadrat WhatsApp 120 ta 5 metrlik sarrob yuklab berdik. Andijonga olib ketyaptilar. Kimga qanday narsalar zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Hamma yog'imiz bor. Cheklanmagan miqdorda. Bu yerda 4,5 metrlik to'sin, 5 metrlik to'sinlarimiz bor. Vassalarimiz bor bu yerda. Vassalarimiz ham 9 ta 10 tadan qo'yilgan. 8 talik emas, sanab bor. 10 tadan qo'yilgan. Ba'zi baquvvat 4 metrlik to'sinimiz bor. Holatlar yaxshi. Arrabob pilamay tashlamaganmiz. Baqa отдельно qilib terib qo'yilgan. Bular narxlari 120 ming bilan 150 ming o'rtasida kelishilgan holda baho aytilishlar shu holatda bo'ladi. Mana. Kimga qancha narsalar zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyat, Marg'ilon shahar, Kombinat taxta bozor. Bizda hamma yo'g'imiz bor. Erkaklarimiz bor. Sasnadan qolishmaydi. 5 metrlik quruq to'sinlarimiz 150 ming bilan 170 ming o'rtasida kelishilgan holatlarda bo'ladi. Layk, подписка esdan chiqmasin, jigarlar. Nomerimiz 90 291 75 75. Ismi Nuruljon, aloqaga chiqaverasizlar. Kombinat taxta bozor. Akamiz yo'lga chiqib ketyaptilar.